qilib ko'zini ochishi bilan naf telefonni qo'liga olganda jannatim onam deb yozib qo'ygan bo'lsa agarda yoki onajonim deb yozib qo'ygan bo'lsa telefoni bo'ladi baribir onalarda ham hozir qo'llarida telefon bor. Etilab yaxshi yotib turdingizmi onajon? Qiynalib qolmayapsizmi deb turib. Onlarda ham borganda onajon men ishga chiqib ketyapman, xabar kelmasa ham. Balkim xabar kelar. Keladi yuzasi. Soat 1 larga borganda ishdan chiqib keldim men deb turib. Kechga borganda qani endi onajon musofirchilik bo'lmaganda-yu sizni yoningizda bo'lib turib hokifo izob turib aytganki jannat onalarda oyoqlari ostida. Jannatim onam musofirchilik bo'lmaganda sizni yoningizda bo'lardim. Yoningizga bir kelin olib kelib turib duo izlagan bo'lardim. Deydigan yigitlar kamayib ketyapti. Yaxshi ko'rgan qiziga bir kunda 3-4 martalab xabar yozgani-yu 5-10 minut qo'ng'iroq qilgani vaqti topiladi. Pul ham topiladi. Lekin kimda topilmay qolyapti bir kunda 2-3 martalab telefon qilgan yigitlarni kam ko'ryapman. Ertalab bir marta, abetda bir marta, kechqurun bir marta onasiga telefon qilib, onajon yaxshimisiz? Yaxshi yotib turdingizmi deb qo'yish qiyin bo'lib qolyapti hozir yigitlarga. Cha qattiqroq, achchiqroq gapirdim. Chunki chegana ta'sir qilsin, yetib borsin deb turib so'zlarimiz. Chunki bu rost real bo'layotgan narsalar oramizda. Shulardan ta'sirlanib yaqinda bir she'r yozdim. Uzoq safarlarda yelib yugurib sonishni chida olmay yig'ladingizmi? Oqibatni dildan asta uyg'otib aytingchi do'stim, bugun siz onangizni esladingizmi? Zorlanib bir chimdim nasihatiga, 250 javob yozib sog'inch xatiga, yorug'lik ulashib xasta qalbiga aytingchi bugun onangizni esladingizmi? Bolam deb ovora dil poragina, didoringiz kumsab geri yonagina, dunyoning ishini yulqib bir boragina aytingchi bugun siz onangizni esladingizmi? Ko'chadan kelmasmish yo'lingiz poylab, sahardan shomgacha duolar yo'llab, mushtog'im onam deb ko'ynini shodaylab bugun onangizni esladingizmi? Oqshomlar o'chmasdan tutar shamchiroq, qishloq g'aflatdayu hamon u uyg'oq, nogohon kechada qilib qo'ng'iroq, bugun onangizni esladingizmi? Eski ko'ylagingiz quchib o'tirgan, bu yorug' olamga sizni keltirgan, dunyoda yagona sizga mehribon bugun onangizni esladingizmi? Ko'chadan o'tar bo'lsa bir mashin yuragi hovuch ko'chaga shoshgan, halol yonmay bir qoshiq oshin musofir o'g'lini suratini o'pgan, musofir o'g'lini yo'llarini kutgan. Aytingchi do'stim, bugun siz onangizni esladingizmi?